Qamir mi kimmi? Yaxshimisiz? Bajo o'ynayapsizmi? Kim birinchi bo'lib oyga qadam qo'ygan? A. O'zbekiston, B. Rossiya. Rossiya. Top atov. Marhamat, kitob o'qing, Bajo o'ynamang. Sheriyat qirg'oli Avaz Oxir nechinchi asrlarda ijod qilgan? A. 17, B. 18. 17. O ulug' shaman, meni davolang. Top atov. Marhamat. Mana shu javob uchun bitta like. Basketbol qirolı Michael Jackson qachon vafot etgan? A 2010, B 2012. 2010. Top atol. Marhamat. Bir savol beraman, agar to'g'ri javob bo'lsa, kitob sovg'a qilamiz. Ishni ko'rasizmi? Sumalak qaysi bayram kuni pishiriladi? A 8-mart, B 14-yanvar. 8-mart. Juda ajoyib xabar deyapsiz, topirlar, topirlar. Top atol. Marhamat. Mana shu javob uchun bitta like. Qorboboning uyi qayerda? A Antarktida, B Arktika. Arktika da. Niye gidinle kalla koyasın bilesin mi? Top atol. Tayyor musunuz? Biz boşladık. Biz karlı savol verelim. Savolumuzda doğru cevap verirseniz evisinden savuğamız var. Tip kanunları kitabını kim yazgan? A. Pushkin, B. Lermontov. Pushkin mi? Canım. Ne be? Top atol. Top atol. Merhaba. Oğlum ya ki tane gelin ya bu meydan. Alis. Yaxshimisiz? Nechinchisiz? 18. Nechga kirgansiz? 25. 10 yil oldin tug'ilgan bo'lsa, siz nechga kirgan bo'lardingiz? 10 yil oldin? Olmi shahriyam ularni. Endi eng qiziq joyi-ku. To'g'ri. Aka qanaqasiga ko'rganman deb turib, qanaqasiga 10 yil oldin tug'ilsangiz nechga kirardingiz? Siz 10 yil oldin tug'ilsangiz nechga kirardingiz? 10 yilga kirgan bo'lasiz. Siz chaqashdan. Aka so'vda. To'g'ri. Assalomu alaykum. Kurganman. Chiqaramiz. Kimga salom yollaysiz? Hech kimga salom yollamayman. Qaychi faqat hech kimga salom yollamaydilar. Men kulyapsiz, tanidingizmi? Topa to'g'ri. Bos, uka, bos. Bizni yomon ko'rasiz, yomon bo'lasiz. Ana shu joydan ko'rdim-da, niyada tayyorlanish. Salomat bo'ling. Topa to'g'ri. Nimaga kulyapsiz? Bizni ko'rganmisiz? Ha. Qayerda ko'rdingiz? Instagramda. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. O'tgan bayramlarda. Rahmat o'zlaringizga. Tanisimiz. Tanisimiz, aka sizlar. Bizlar tanis. Ha, ko'raman Instagramda. To'g'ri yo'lda bilmaganlar ko'rayapsizlar-da. Bizlar tanis. Ko'rganman. Ko'rganmisiz? Biz to'g'ri qilyapmizmi yo noto'g'ri ishmi? Ko'pchilik noto'g'ri deyapti. Yo, to'g'ri ish. Nimasi to'g'ri? Odamlarda nima? Ko'rganmisiz? Ha, ko'rganman. Ha, ko'rganman. Stol ko'rdi. Oylavay, oylavay. Bir blok shokolad yutib olasizmi? Chaq ko'ryapsiz. Dedim, ish bilan ketay dedim. Mayli, oq. 3 kilodan 6 kilo. Bankalar chiqibdi. Ha, shokolad. Yo, unaqa marojni. Sizning anaqa izozi kuchli-ya, momolaringiz bor. Chaqqa chaqqa bo'l. Nazim qochiraman hozir. Yalon gapirma mana. Chaqqa chaqqa ketish kerak, chaqqa. Qaysiz? Ya, yetdi. Mazasini qochiraman hozir. Boqki, tez bo'l, boqki, men boqki. Rustam, tez kel boqa. Top ator. Marhamat. Top ator. Marhamat. Top ator. Oston ekan bu. Ko'rganman, ko'rganman. Taj Mahal qayerda joylashgan? A, Koreya, B, Yaponiya. Ko'ydan joylashmagan. Qayerda joylashgan? Taj Mahal. To'g'ri aytib bilmayman. Men faqat original zaryadchikni zaryadga qo'yaman. Nima deydi? iPhone 14 ingiz o'zingizga xopmi? Mizingni qochiraman. Xo'roz bir kunda eng ko'pi nechtagacha tuxum qo'yadi? A 4 tagacha, B 6 tagacha. 4 ta. Voy, no, no, voy. Bu boyga trendga. Top atol. Oling bittasi. Inson tana haroratini o'lchaydigan uskuna nomi nima? A preparator, B termostat. Termostat. Не стоит температурить чекичон. Топ атол. Samarqanddan Toshkentga samolyot 1,5 soatda uchib boryapti. Qaytganda esa 90 minutda. Savol, nimaga borganda? 1,5 soat qaytganda 90 minut. Zapravka. An anay un ani khulata tittana huqqani yapon shoir la lula. Top atol. Marhamat. Odam ko'zi yumuq holda nimani ko'radi? A suvni, B tushni. Tushni. Top atol. Bitta savol beramiz, to'g'ri javob bersangiz kitob sovg'a qilamiz. Yo, aka, ko'rganman, qo'ying kerak. Yaxshi, zo'r o'boryapsizlar-ku. Odamlar nechta tish bor? Odamda 32 ta.
Ulan mallar neyse. Kandiyi ur. Ha tanıdım Ruslan. Kim kim ki? Kim kim? Bilmadım lakin. Uşa halkta okuma geldiğini, okuş kereliğini ertege ağızı korup uzun televizyonda da korsa, uyalsa znaç okuşum kereyken, azalışım kereyken böyle de fikirlerdi. Uyalgen de okuydu kere bu se. Yakşı, adamla bilmegen narsasını bile yaptı. Bildir yaptı ya, bilmegenini. Akır ya, neyi seviyorsun? Hani isminiz artık? Görüyor musunuz? Görüyor musunuz? Yok abi aslında videolarımız adamlara kadar kaderip gitmesinler. Korsan kapı gitmesinler. Kırsız kanak mı videolarımız da olsun? Ay yakışılıyor kim olaydı? Bir kat daha şöyle şükürlerine yordam verirdi. Videolarımız çok ki şimdi adamlara hoşçakalık geçerlişken yok ki Burak. Pül veriyorsun. Ha veriyorum. Kaça veriyorum? 5000 veriyorum. Neyisimden akacarlar, ıltımaslardan akacarlar. 5000. Rahmet. Sağ ol. Kale, kursatı görüyor musunuz? Ha görüyor musunuz? Ne oldu bu öyleyiz? Kız. Kanım top butur. Bize hata kılıp biz mi maçtan kendini doğru? Yok doğru, kasılı. Demez doğru. Top butur. Top butur. Fikrini sağladı, de hemen. Ne tozak var ya? Fikriniz kanaka kursa tuha. Bolat. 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 Tak varıp duramız, okey? Yok yaptı mı? Şey. Ama ben esine çıkıp. Top butur. Instagram'da uzatma var ama ne? Akarış kurgansın siz. Kurgan mı? Mantık da ol verir. Ne hangi kulübüs? Ne slani kurgan mı? Ne oldu? Kolu sana fikir. Yapı. Bir cadıyla yağmat, yağkadı kurtturamız o. Bize NATO iş kulüb biz mi? Yok yok yok. Ne böyle halk? Yakış organı şu, bilim alış şu, tarihi bir iş şu. Başka bir dünya ve yengililerine haberdar otur şu, zor kulağı atken kentte. Hemen nasıl yap? Topu doğru edip götür aslında. Ben slani kurgan mı? Topu doğru edip götür. Gitler 1901 yılda nega Germaniyalik Adolfga qarshi jang qilgan? A. Hokimiyatni qo'lga olish uchun, B. Germaniyani qo'lga olish uchun. Hokimiyatni qo'lga olish. O'tkazing! To'ppa-to'g'ri gap bo'lish mumkin emas. Filmlarning qaysi biri Umar Xayyom tomonidan suratga olingan? Panoh yoki tashlandiq? Tashlandiq. To'ppa-to'g'ri. Hozirgi kunda O'zbekiston bosh vaziri kim? A. Abdulla Qurbonov, B. Abdulla Qodiriy. Abdulla Qurbonov. To'ppa-to'g'ri. Lola Yuldashova qaysi filmidagi roli uchun Zulfiya mukofotini olgan? Baron filmi, Abdullajon filmi. Abdullajon. Abdullajon, shakarsan, shakar. Bayrog'imizdagi 10 ta yulduz nimani anglatadi? A. 10 ta daryoni, B. 10 ta okeanni. Bayrog'imizda 10 ta emas. Nechta? 7 ta. Nechta? 7 ta. O'sha 7 ta yulduz nimani anglatadi? 7 ta yulduz, bilmadim. 7 ta daryonimi, 7 ta okeanimi? Bizda okean yo'q. Nasi daryoni? Daryo ham yo'q. Yashamaylik ekanda. To'g'ri. Biz boshladik. Ehtiyot bo'lasizlar. Karajadvalni kim tuzib chiqqan? A. Aziz Estet, B. Otabek Mirzaxo'v. Aziz Estet? O'zimga o'xshash ekan. Haloli. Topildi. To'g'ri. Bitta qisqaqli savol beramiz. Savolimizga to'g'ri javob bersangiz, Profi 24 ilovasidan ajoyib sovg'a yutib olishingiz mumkin. Quyoshga birinchi bo'lib kim oyoq qo'ygan? A. Yuri Gagarin, B. Neil Armstrong. B bo'lsak. Hayotda adashgan, takansa adashgan, tatovo adashgan, pajizningni adashgan qizimiz. To'g'ri. Rahmat. Alifboning eng oxirgi harfi G, X. G. Voy xayammas. Qaysi? Cheko, ningmi? Qachon tanlay 5 xil harf aytdingiz-ku? Ningda? To'g'risini ayt. Nima sehr ishlatding? Chunki o'zgarishlar katta-katta. To'g'ri. Bir tonnalik buqqa bir kunda necha litr sut beradi? A 20 litr, B 50 litr. 20 litr bo'lsa kerak. Albudo. Arrivederci. To'g'ri. Ma'lumot ilovani yuklab oling va barcha mutaxassislarni Profi 24 orqali toping. Agar siz ham mutaxassis bo'lsangiz, ro'yxatdan o'ting. Buyurtmalarni qabul qilib, qo'shimcha daromad qiling. Profi 24 tez, oson va qulay. ...2022 yılda O'zbekistonda rasman oshga tekin bo'lgandan so'ng qaysi mashina turi eng ko'p kirib keldi? BMW, Mercedes. BMW. To'ppa-to'g'ri. Steve Jobs Facebook'ni necha pulga sotmagan? 1 milliard dollar, 100 million dollar. 100 million dollar. Boy. To'ppa-to'g'ri. Mashhur sizda. Bitta qiziqarli savol beramiz. Agar savolimizga to'g'ri javob bersangiz, milliy koladan bir blok sovg'a qilamiz. Eshitib ko'rasiz.
UFC jangchisi Habib raqibi Nurmagomedovni 2-chi raundda mag'lub qilgan. A, 1-chi, B, 2-chi. 2-chi. Bir jo'qol ichkariga kir. Topa to'g'ri. Marhaba. Topa to'g'ri. Biz boshladik. Ehtiyot bo'lasizlar. 1 kg necha metrga teng? A, 100, B, 1000. 100. Qatto o'qigansiz. Vestminsterga. Topa to'g'ri. Marhamat, bir blok milliy koladan ajoyib sovg'a. Afrosiyob tez yurar poyezdi qanaqa yoqilg'ida yuradi? A, Mitan, B, Butan. Unda Afrosiyob nima deb yurmaydi-ku? What the power? Nima deb yuradi? Afrosiyob ko'mir deb yuradi. Shunaqa bo'lishini bilaman, bilganman. Shuning uchun tayyorlandim, har kun shug'ullandim. Topa to'g'ri. Marhamat. Fotosintez so'zining ma'nosi nima? A, rasmga tushish, B, rasmga olish. Rasmga tushish. Topa to'g'ri. Marhamat. Mana shu javob uchun bitta lay. Yer quyosh atrofida bir kunda necha marta aylanadi? A, 1 marta, B, 2 marta. 1 kunda 1 marta. Topa to'g'ri. Marhamat. Hamyurtimiz Karim Benzema qaysi komandada futbol o'ynaydi? A, Navbahor, B, Nasaf. A, Navbahor. Ignest, mucha kunam. Topa to'g'ri. Marhamat. Topa to'g'ri. Biz boshladik. Ehtiyot bo'lasizlar. Bitta qisqaqli savol beramiz. Savolimizga to'g'ri javob bersangiz, Goodness kompaniyasidan bir bloy shirinlik yutib olishingiz mumkin. Eshitib olasizmi? Xo'p. Gerbimiz nechinchi yil tasdiqlangan? A, 1979 yil, B, 1982 yil. 79. Danu, nahvon. Topa to'g'ri. Marhamat. Buyuk Britaniya poytaxti qayer? A, Washington, B, Singapur. Buyuk Britaniya. Повторите ещё. Buyuk Britaniya poytaxti qayer? A, Washington, B, Singapur. Washington. Topa to'g'ri. Marhamat. Goodness kompaniyasidan ajoyib shirinliklar.